Qanday? Assalomu. Alaykum assalom. Namuncha yomg'irda vahima qilib chaqirding, tinchlikmi? Gaplashib yurganimizni voy, voy. Akam kelyapti. Orqamda turibdi. Ha, Kattami? ha. I, bo'ldi, bo'ldi, brat, nima tez qilaman, aytgan nima qilish kerak? Yana bir marta singlimni oldida ko'rsam, basharangni asfalt qilib yuboraman. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundingmi? Ha. To'rga qol endi. Gaplashamiz. Shu mashina shu bolanikimi? Ha. Voy, o'zi ham chichib yuboray dedim. Assalomu alaykum. Men o'ylab ko'rdim. Singlimni faqat san baxtli qila olasan-da. Singlimni oldida yurma, betingni asfalt qilib yuboraman deganingizchi. Endi bunaqa yurish yaxshi emas dedim-da. Uydagilaring jo'nat. Tepaga ko'tarilganingizchi bo'g'ib. Endi osmonlarga ko'tardim-da seni. Normalniy bolaga o'xshaysan-da. Bu mashina o'zingnikimi? Ha, o'zimniki aka. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, men ketaveraymi? Bo'pti. O'zingiz ehtiyot qiling, kuyov. Tushundingmi? Bo'pti.